Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed, ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ramazan ayıdaki utkazayatken Türküm sohbetlerimizden bugünküsü de Allah Subhanahu ve Taala'nın bar ismi. Şu isimden siz bilen biz aciz bendelerini nasibimiz hakkında. Bundan kanday faydalanışımız doğrusudaki kürsetmeler hakkında Allah Subhanahu ve Taala'nın özüden yardım soragan halimizde acizane bir hareket kılıp bayan etişke urunup köremiz. Meşhur sahih hadiste Allah'ın güzel isimlerinden 99 tesi sanarken hadiste ana şu isimlerden biri Bar ismi ekerliği aytib o'tilgan. Allah Subhanahu ve Taala'nın Bar sıfatı ulu yaxshilik qiluvchi degan ma'noni anglatadi. Bar sıfatı bir sözden alıngan. Arapça bir sözü yaxshilikni umumi manasını ifade qiladi. Demek biz sohbatimizde bizning dinimizde yaxshilik nima ekanligi, yaxshilikni qanday tushunishimiz zarurligi va unga bo'lgan munosabat haqida so'z ketadi. Qadimdan barcha xalqlarda, barcha ellarda, yurtlarda, zamonlarda odamlar o'rtasida yaxshi nima, yomon nima degan savol bo'lgan va bunga javob har bir qavmni o'zining holatidan, tarbiyasidan, axloqidan, dunyoqarashidan kelib chiqqan javoblar berilgan. Ko'pincha har bir qavm o'zini tushunchasi, urf-odati, ota-bobosidan eshitgani, o'rganib qolgan narsasi va shunga o'xshagan gaplarni yaxshi deb ba'zisini, yomon deb ba'zisini aytishgan. Mana shu haqiqatni to'laroq tushunish uchun, oradagi farqni anglab yetishimiz uchun men o'zimni tajribamdan o'tgan bir voqeani sizlarga aytib berib, keyin asosiy mavzuga ko'chmoqchiman. Dunyodagi eng katta davlatlardan birini hukumati taklifiga binoan ziyoratga borganimda barnomani ichida dinlar alyansi yig'inida ishtirok etish degan bir band borligi e'tiborni tortdi. Vaqti kelib, fursati yetganda ana shu demak barnomani bandini demak ijro etish uchun o'sha dinlar alyansi, ya'ni dinlar majmuasi, dinlar to'plami deb atalgan joyga olishib bordi. 2-3 ta tarjimon Tashqi ishlar vazirligini mas'ullaridan bittasi borsak majlis bo'lyapti. Bizga tushuntirdi. O'sha yurtdagi mavjud dinlarni vakillari shu yerda bor ekan. Ular hamkorlik uchun, bir-biri bilan tanishish uchun, bir-biri bilan yaxshi munosabatda bo'lish niyatini ifoda qilish uchun tez-tez ana shunday uchrashuvlar o'tkazib turishini aytishdi. Majlis bo'layotgan joyga kirsak, haqiqatan turli dinlarni namoyandalari, namoyandasiz vakillari o'tiribdi. Din arboblari emas. Ziyolilar bo'lishi mumkin, qandaydir bir ilmiy muassasada ishlaydigan odamlar bo'lishi mumkin, lekin din arboblari emas. Majlisni olib borayotgan odam aytayaptiki, biz mana turli dinlarning vakili shu yerga yig'ildik, hammamiz turli dinga mansubmiz. Bugungi ko'radigan masalamiz yaxshi nima-yu yomon nima? Shu to'g'risida bir hammaning fikrini bilmoqchimiz.
fikirlerini yığmakçımız, organmakçımız. Hemmelerizden demek bemalal özünüzü, fikrinizi, ayetçilerinizi sorayım ben. Ben özüm başına bir adam olsam, benimce yakşilik degeni bu degeni, o degeni, yamallik degeni bu degeni, o degeni deyip, özü yakşı görgen nerseni yakşı deyip, özüge yokmagen nerseni yaman deyipti. Bir tersi durup, söz alıp edipti, ben falan yerge barudum, nefaka korlarını, nefakasını, birişini keçiktirişipti. Az güne uruşubam koptu, benimce bana şu yamallik deydi. İkincisi falan yerde falancıdan para aldı. Bana şu yamallık, benimce bana şunu en yamallığından şunu deyiş gerek. Yani özünü yolunda uçurup koyanlar seni, özüge yokmaganlar seni, özünü şahsıge zarar getirgenler seni yamandı yaptı. Özüge nima borucudan katil nazar, yoksa fayda kildirse onu yakşı deyiş yaptı. Anca kapırışkenden keyin, ana mehmallarımızdan var, mehmallarımızdan söz vereylik. Ularının fikrini eşteylik. Deyişildi ki, ben ettim ki, ben dinler alyansı degerlerizde başkaça tasavvurdaydım. Lekin bu yerde din arbaplarımız adli, yani ki dindarlar oturgan korup durupmiz. Lekin bahsleriz bizi dinimizde mutlaka doğru kemeydi. Çünkü bu yerde şahslar özünü yakşı görgenini yakşı diyaptı, yaman görgenini yaman diyaptı. Birovni yaxshi ko'rgani ikkinchisini yomon ko'rishi mumkin. Unda to'qnashib qoladi. Hozir mana musulmonlar musulmonman degan odamning gapini eshitdim. Mutlaqo bizni dinga to'g'ri kelmaydi bu. Mana shu gapni eshitib sizlar borib musulmonlarda falon narsa mana shu odam aytgandek ekan deb aytib yurmalaring yana. Bir musulmonning o'zini shaxsiy fikri desalaringiz mayli. Lekin bizni dinimizda bu gapni tam teskarisi aytiladi. Benimce buna kamınan demek maksatki erişi kıyın. Adamlar harkıl, şerayeti harkıl, angi harkıl, madeniyeti harkıl, çünüşü harkıl. Nasırlarını bakalaştı, elbette fikirleri harkıl buluşu mümkün. Mümkünmez, yani vakilik, hakikat. Adamlarga yakşı neme, yaman nemeni adamlarının üstüde turgan zat aytib berish gerek. Ana şunda, yine keyin hakikat bo'ladi, hammaga barobar bo'ladi, hammani to'g'ri yo'lga boshlaydi. Hayron, ular bunaqa gapni eshitmagan. Bir-biriga qarashadi, yo to'g'ri deya olmaydi, yo noto'g'ri deya olmaydi. O'zlarining tushunchasi har xil. Ana endi mana shu yaxshilik va yomonlik. Bugun Allohni buyuk yaxshilik qiluvchi sifati ekan, biz yaxshilik to'g'risida so'zlashamiz. Bizga Robbimiz, Nabiyimiz dinimiz, şeriatımız nimani yaxshilik deb tushuntirgan va shuni qilishga buyurgan. Al bir sözü, yani bar ismi bir sözüden alingan deb aytdik. Uni lug'atdagi ma'nosi boriki hamma yaxshiliklar degan ma'noni bildiradi. Yaxshilik musulmonlar, mu'minlar ittifoq qilgan haqiqat bo'lganligi uchun ruhi tarbiya mashoyixlari, katta ulamolarimiz yaxshilikni turlicha ta'rif qilmaganlar. Bitta Abu Mansur degan shaxsning ta'rifi kitoblarda kelgan. Yaxshilik barcha insonga foydali narsalardan iborat bo'lib, bu dunyoning yaxshiligi hidoyat, insonga beriladigan ne'matlar va boshqa uning rohati farog'atini ta'minlovchi narsalardan iboratdir. Oxirat yaxshiligi esa jannat, jannatni ne'matlari va jannatda Alloh bandalariga ato qiladigan darajotlardir deyilgan. Ana shu. Yaxshilik shu. Yaxshilik shu. Endi buni asta-sekin biz tafsilotini o'rganamiz. Ulamolarimiz aytadilarki, yaxshilik ikkiga taqsimlanadi. Bittasi sila deb aytiladi, ikkinchisi ma'ruf deb aytiladi. Yaxshilik ikkiga taqsimlanadi, sila va ma'ruf. Sila deganda silai rahim e'tiborga olinadi. Ya'ni qarindoshlik aloqalari.
tug'ishganlik aloqalari. Ana qarindoshlarga yaxshilik qilish har bir mu'min musulmonga, erkak ayolga, katta kichikka farzdir. Qarindoshlar kimlar? Ota-ona, farzandlar, amaki, amma, tog'a, xola, ularga bog'liq kishilarning hammasi, qanaqa tarafdan ilinib kelsa, hammasi va ko'p kitoblarda aytilmasa ham, ba'zi kitoblarda aytilganda, silai rahimni ichiga quda andalar ham kiradi. Chunki qudachilik, demak, orqalik bog'lanish ham o'sha xuddi qarindoshlik bog'lanishi kabi hisoblanadi. Bu qudachilik asosidagi qarindoshlikni silai rahimga kirishi to'g'risida ko'p kitoblarda gap yo'q. Men yaqinda Alloh subhanahu va taoloning yordami ila İmam Hasan ibn Hüseyin al-Marvazi'ni Kitabul Birri ve Sila deb atalgan kitabını şerh qilib tugatdim. Yani bizi dinimizde yaxshilik kitabı bor ekan, ana qarang. Bitta kitabını özünü yaxshilik kitabı degan. Yaxshilik ve Sila-i Rahim kitabı, butun boshlik kitab. Shunda Rasulullah'dan, aleyhissalatu vesselam, sahabalardan, tabiillerden kelgan rivoyatlarni yig'ib bitta kitob qilgan. Ana o'sha kitobda aytilyapti, quda andachilik orqali bog'langan kishilar ham silai rahim qilishga daxil bo'ladi, kiradi. Endi ana shularga har bir shaxs yaxshilik qilishi farz. Yaxshilik qilmagan odam tarki farz qilgan bo'ladi, gunohkor bo'ladi. Silai rahimni o'qisa ban qilaman degan tarzda emas, u menga yaxshilik qilsa ham qilaman, yomonlik qilsa ham yaxshilik qilaman degan shior bilan qilinadi. Silai rahimni qilishni yuqori chegarasi yo'q. Qancha ko'p qilsa, qancha yaxshi qilsa, qancha bor davom qilsa, shuncha savobni olaveradi. Demak, sila deganda chegaralangan ma'lum kishilarga yaxshilik, xayri ehson, muomila hamma tarafdan yaxshilik qilishni demak sila deb ataladi. Ikkinchisi ma'ruf dedik. Ma'ruf degani hamma tarafdan yaxshi deb tan olingan narsa. Buni o'zi ham ikkiga bo'linar ekan. Ma'ruf qilishni ma'naviy qismi bor ekan va amaliy qismi bor ekan. Ma'rufni ma'naviy qismi go'zal so'zlar bilan, go'zal muomalalar bilan, go'zal ko'ngil ochar narsalar bilan odamlarga muomala qilib, ularni ko'nglini olish, xushnud qilish. Chiroyli so'z gapiriladi, chiroyli muomala qilinadi, va nima qilsa qiladi, faqat go'zallikni ishga solib, birovni yaxshiligini demak oladi, ko'nglini ko'taradi, duosini oladi. Maqtovga, tahsiniga sazovor bo'ladi. Mana bu narsani deydi ulamolarimiz, haddan oshirib yubormaslik kerak. Chegarada turmoq kerak. Haddan oshsa lagambardorlikka aylanadi, yaltoqlikka aylanadi. Bu dinda maqtalmagan holat bo'lib qoladi. To'g'ri, odamlarga yaxshi muomala qilsin. Go'zal so'zlarni aytsin. Madaniyatlik bir harakatlar bilan uni ehtiromini joyiga qo'ysin. Lekin haddidan oshirib yaltoqlanish darajasiga, lagambardorlik darajasiga, o'zini pastga urib, boshqani haddan tashqari ulug'lash darajasiga o'tib ketmasin. Ma'rufni amaliy qismi o'zini jonini, molini, tanasini ishga solib boshqalarga yaxshilik qilish. Birovni yukini ko'taradimi? Yoki shu mehnat bilan qilishi lozim bo'lgan ishini bajarib beradimi? Yoki mol pul sarflab nafaqa qilib, hadiya berib, boshqa qilib yaxshilik qiladimi? Yoki yana qandaydir bir boshqa tashkilotchilik ishlari, vositachilik ishlari bormi? O'zini, demak, jismini, vujudini ishga solib va molini, jonini ishga solib
bir onu xursand qilish uchun, birovga yaxshilik qilish uchun qilinadigan ishlarni ana amali ma'ruf deyiladi. Bunda deydi, avvalgi ma'naviy ma'rufdagiga o'xshab chegara yo'q. Bu yaxshilikni qancha qilsa, ikki tarafga ham foyda bo'ladi. Ya'ni yaxshilikni qiluvchiga yaxshilikni qancha ko'p qilsa, shuncha ko'p savob bo'ladi. Yaxshilik qilinuvchiga qancha yaxshilik ko'p qilinsa, u shuncha ko'p manfaat oladi. Buni chegarasi yo'q. Ana bizning dinimizda mana shu tarzda yaxshilikka targ'ib qilingan, yaxshilikni demak ko'klarga ko'tarilgan mu'min musulmonlar hammasi yaxshilik asosida yashashlarini yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun bizning dinimiz yaxshilik dini deyiladi. Bir so'zi Qur'oni Karimda juda ko'p ma'nolarda bir qancha oyatlarda ishlatilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Laysal birri an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا آهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون بالتآيات من أشو آياتة Alloh subhanahu va taolo siz bilan biz mu'min musulmon bandalarga o'zi iroda qilgan yaxshilikni bayonini qilib tushuntirib beryapti. Alloh taolo aytadiki, yaxshilik yuzingizni mashriqqa mi, mag'ribga mi burishingizda emas. Ba'zilar shunaqa qiladi-da, quyosh chiqayotganda quyoshga qarab burilib tursa ibodat hisoblanadi, ular quyoshga topinadi. Ha? Yoki botayotganda u yoqqa qarasa, uni ham o'zlaricha mana shu yaxshilik deydi. Oyga topinadi zamonlari oyga, yana boshqasi boshqaga, nima qilsa qiladi mushriklar. Butlarga, sanamlarga, haykallarga, har narsaga yuzini buradi. Alloh aytayaptiki, yuzingizni mashriqqa yoki mag'ribda burishingiz bu yaxshilik emas. Yaxshilik nima? Yaxshilik man amana billahi. Allohga iymon keltirish. Ana, yaxshilikning boshi iymondir. Iymonsiz hech qayerda, hech qachon, hech kimga yaxshilik bo'lmaydi. Allohga iymon. Demak, Allohga iymon barcha yaxshilikni boshlaydi. Oxirat kuniga iymon. Farishtalarga iymon. İlahi kitoblarga iymon, payg'ambarlarga iymon keltirish. Va shunga o'xshagan Alloh iymon keltirishiga buyurgan narsalar. Bularning har biri o'sha mu'min uchun, ularga iymon keltirgan shaxs uchun eng dunyoni katta yaxshiligidir. Iymonsiz hech qanaqa yaxshilik yo'q. Allohga bo'lgan iymon insonni boshqa jonzotlardan ajratib turuvchi narsasidir. Allohga bo'lgan iymon insonga berilgan eng buyuk ilohiy ne'matdir. Xuddi shuningdek, qiyomat kuniga iymoni bo'lmagan odamdan ham yaxshilik chiqmaydi. Hozirgi qilinayotgan beg'araz yaxshiliklarning hammasi qiyomatda savobini olaman degan niyat bilan bo'ladi. Qiyomat kuniga bo'lgan iymongina insonni bu dunyoda beg'araz yaxshilik qilishga chorlaydi, undaydi. Demak, uni mana shu yo'lga boshlaydi. Farishtalarga bo'lgan iymon ham xuddi shuningdek. Farishtalar Allohning mukram, mukarram bandalari ekanligi ularning ba'zilari bizni har birimizni o'ng va chap yelkalarimizdan turib qilayotgan yaxshilik va yomonlarimizni hammasini yozib turishiga bo'lgan iymonimiz bizni har qadamda, har lahzada,
her harakette fakat yaxşilik kılış, yomonlikdan kaçışka çorlaydigan imandır. Bu imanını harakatga solish uchun pul to'lash kerak yo'q. Qandaydir boshqa bir to'lovlar ham yo'q. Hech narsa yo'q. Faqat e'tiqod, iymon bo'lsa, umri bo'yi yaxshilik qiladi. Va qilayotgan yaxshiligini badalini kutmaydi, ajrini kutmaydi. Faqat ana shu qilayotgan yaxshiligi o'ziga bu dunyoda yaxshi bo'lishi, oxiratda ajr-savob bo'lib cennetke kirişi ve o cennet makamlarına sazavat buluşunu imanı yine bana şu işlerde çağırlaydı. İlahi kitaplarına iman kirtiriş hem hud düşündük. İlahi kitaplarına iman kirtiriş insaniyetini barçasını kadırlaş. O şey kitap düşken ümmetlerini, milletlerini özünü biraderi de biliş. Özüden aldın otken ahli kitaplar da ezazlaş. Ularını insanlığı, müminliği, kitabı ekerliğini kadirleşinin güzel namunesi burada. İlahi kitab, dünyanı halk kılgen Allah Ta'ala ve dünyada özünü orun basarı kılıp insanını halk kılgen Allah Ta'ala özü halk kılgen dünyada, özü halk kılgen bendesi kendi yaşayışı lazımlığı. Onun iki dünya saadetini kürsatıp bir uçu yollarını ta'limotlarining to'plamidan iboratdir. Ana ilohiy kitobga bo'lgan iymon har bir inson uchun, har bir oila, jamiyat, butun insoniyat uchun qanchalik ulkan va muhim ahamiyatga narsa ega ekanligi. Payg'ambarlarga iymon keltirish ham shu. Nabiylar insoniyatning gultojlaridir. Insoniyatlarning hidoyat mayoqlaridir. Adam dünyaya kelgenden bu yan hazırlı gün geçe insan zatını doğru yolga başlar peşkademleri, namayandaları, Allah'ını talep algan büyük bendeleri en musaffa zatlar, en uluğ, en barakatlik, en yaxşı zatlar. Ularga bo'lgan iman, ularının talimatiga bo'lgan iman egasini daim yaxşilikke, yaxşilikke ve yaxşilikke çağırlaydı. Ana undan keyin Alloh taolo aytibdiki: "Va atal mala ala hubbihi zawil qurba." O'zi yaxshi ko'rib turgan molini qarindoshlariga beradigan odam yaxshilik shudur. Molni o'zi yaxshi ko'rib turibdi. Molni kim yomon ko'radi? Hamma yaxshi ko'radi. Yana yaxshi ko'rib turgani, ya'niki o'ziga ham kerak. Lekin shunday bo'lsa ham qarindoshi o'zidan ko'ra muhtojroq shunga beradi. Yetimlarga beradi, miskinlarga beradi, vatangadolarga beradi, tilanchilik qilib yurgan ishga majbur bo'lganlarga beradi va qul ozod qilish uchun beradi. Bu moliyaviy yaxshilik deyiladi. Bu moliyaviy ibodat deyiladi. Dunyo yer yuziga yaxshilik taratishni eng muhim usullaridan bittasi shudur. Alloh subhanahu va taolo o'ziga ma'lum hikmatga ko'ra odamlarning ba'zisini boy, ba'zisini kambag'al qilib qo'yadi. Ana shu boy bo'lganlarga, kambag'allarga rahim ko'rsatish, shafqat ko'rsatish, ularga o'zining molidan berib yordam qilishni tavsiya qiladi. Ana shu ilohiy ko'rsatma asosida, demak, molini qarindoshlariga, yetimlarga, miskinlarga, vatangadolarga, tilanchilarga va qul ozod qilish yo'lida saflagan odam Alloh ko'rsatgan yaxshilik ishlaridan eng ulug'laridan birini qilgan bo'lar ekan. Molga baxil bo'lishlik, uni oziyoda to'plab birovga, kambag'al beva bechoralarga bermay yurishlik musulmonlarning simosida yo'q. Aqama as-salata va ata az-zakata. Ana endi Allohni o'ziga xolis ibodat keldi. Namoz ruhiy, jismoniy ibodat. Namoz o'qigan insonni butun vujudi, ongi, zehni harakatga keladi. Insonni 365 ta bo'g'ini bo'lsa, namoz o'qiganda qimillamay qolmaydi birortasi.
Ana insonni Alloh subhanahu va taolaga butun borligi bilan ibodat qilishining go'zal namunasi namozdir. U faqat tanasini qimillatib qolmaydi, miyasini ham qimillatadi, ruhini ham qimillatadi. Allohga xushu qiladi, huzur qiladi, tafakkur qiladi, qiroat qiladi, tasbih aytadi, hamma tarafdan Allohga taslim bo'ladi. Butun borligini Alloh subhanahu va taoloni o'ziga topshiradi. Ana yaxshilikning eng go'zal namunalaridan bittasi shu. Zakot beradi. Zakot endi bu haliga fazildan o'zini ixtiyori bilan beryapti. Bu yerda majburiy ibodat qiladi. Ma'lum miqdorga moli yetgan bo'lsa, o'sha nisobga yetgan molidan ma'lum bir miqdorini chiqarib, zakotga haqdor kishiga o'zi yalinib olib borib beradi. Birovga muruvvat ko'rsatyapman deyishga haqqi yo'q. Zakot olayotgan kishiga yalinib, meni ibodatimni bajarishda yordam bering degan o'zini pastga olish bilan demak bu ibodatni ado etadi. Bu moliyaviy ibodat ham eng go'zal yaxshilik. Juda go'zal demak yaxshiliklarni yaxshiligidan bittasi hisoblanadi. Agar ahd qilgan bo'lsalar, ahdiga vafo qiluvchilar ham yaxshilik Alloh ko'rsatgan yaxshilikni qilgan bo'ladi. Bu endi insoniy muomalalarni bitta namunasini olgan hammasi shunaqa bo'ladi. Ahd bu savdo bo'ladimi? Kelishuv bo'ladimi? Shartnoma bo'ladimi? Boshqa bo'ladimi? Ahd berdimi? Unga vafo qilish musulmonlarning burchidir. Alloh aytgan bir yaxshilikning eng go'zal namunalaridan biridir. Demak, mu'min musulmon inson o'ziga o'xshagan insonlar bilan bo'ladigan muomalada yaxshilik, vafodorlikni o'ziga mujassam qilsa, Alloh aytgan yaxshiliklardan bittasini bajargan bo'lar ekan. Sabr. Sabr qiyinchilik, og'ir payt, kambag'alchilik payt hammasida sabr qilish ham yaxshilik. Sabr ziyo. Sabr iymonni yarama. Ana bu ham yaxshilik. Mana shu ishlarni qilganlar sodiqlardir. Mana shu ishlarni qilganlar taqvodorlardir deydi Alloh taolo. Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu buyuk sahobiy. U kishi Rasuli Akram alayhissalotu vassalomdan eng muhim nom ishlarni so'rash bilan shuhrat qozonganlar. Abu Zar G'iforiyning savollari juda buyuk savollar bo'lgan. Rasululloh alayhissalotu vassalom o'sha Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu ning savollariga bergan javoblar jamlovchi javoblar deyiladi. Ko'p buyuk ma'nolarni o'z ichiga olgan. Bir kuni o'sha zot Abu Zar al-G'ifori radhiyallohu anhu Rasul Akram alayhissalotu vassalomning huzurlariga kelib, Allohning rasuli, iymon nimadir deb so'radilar. Shunda Rasul Akram alayhissalotu vassalom ushbu oyatni tilovat qildilar, boshqa gap aytmadilar. Abu Zar G'ifori bir oz turib, Allohning rasuli, iymon nimadir deb so'ragan edilar. Rasul Akram alayhissalotu vassalom yana shu oyatni qayta tilovat qildilar. Tabiylarning ulug'i Sa'id ibn Musayyab aytadilarki, ushbu oyat dunyodagi barcha yaxshiliklarni o'ziga jamlagan oyatdir, dedilar. Ana shu e'tibordan siz bilan biz mu'min musulmonlar mana shu oyatil bir deb nomlangan, yaxshilik oyati deb nomlangan oyatni yaxshilab o'rganib, yodlab, tushunib ana shunda kelgan ta'limotlarga amal qilib borsak, dunyoda yaxshilik qilib yuruvchi yaxshilar qatoriga inshaalloh qo'shilamiz. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda marhamat qilib aytadi. Yas'alunaka anil ahillah.
قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ لَيْسَ الْبِرَّ أَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى فَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا فَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Allah Teala ayet yaptı ki, ey Nebi Muhammed Aleyhisselam, senden yenge aylar, hilallar hakkında sorarlar. Ayet, ular adamlar için vakt ölçüdür ve hac için. Avvalda saat bo'lmagan, takvim bo'lmagan, hech narsa bo'lmagan. Odamlar vaqtni hilolga qarab o'lchashgan. Oy bugun yangi bo'pti, falon oyining birinchi kuni, bugun ikkinchisi, bugun tugaydi, deb haj qachon bo'ladi desa, Zulhajjada deb qarab, ana chiqdi 12 kundan keyin haj kuni bu deb hammasini shundan qilishgan. Odamlar kelib Rasulullohdan so'rashgan, bu nimaga oy yangiradi, keyin katta bo'ladi, yana yangi deganda, shu javob shu. Bu adamlar için vakti olacağı ve hac için. Şimdi hacda müşriklerine kıladığı adatı bırakan. Kim barıp hac kılsa, Baytullah'ını tavaf kılıp, hacını başka işlerini kılıp, uyuyla kayıtıp gelse, hacı geldi. Uyunu arkasından teşik açışarak. Yani hacdan gelen adam o şu, yani derçeden, uyni orqasidan ochilgan teshikdan kirish kerak ekan. Ha? Nimaga bunaqa? Bu uyni eshigidan kirib chiqib gunohkor bo'lganmiz biz. Gunohkorlik vaqtimizda kirib chiqib yurganmiz. Endi hoji bo'ldik, gunohimiz yuvildi. U eshigdan kirishimiz durust emas. Yaxshisi uyni orqasidan teshik ochib kirsak, shunda yangi gunoh qilinmagan joydan kirgan bo'lamiz. O'zimiz begunoh bo'lganimiz uchun shunda bo'lishi kerak. Ana falsafa. Hazır ama aynı şaka işlerini kılıyatkarlar var. Allah ayet yaptı ki, bu uyularının arkasından girişiniz yakşilik miyiz? Yakşilik ne mi? Mani taqa. Kim Allah'a takva kısa şu yakşilik. Hacdan keseyiz, uyuyuz, eşikten kira orayın. Kira orayın. İşine sebep olmayıdı. Lekin takva esinizden çıkmasın. Özünüz bir günü toplanıp burada kalınız, Allah da Allah'a takva kırın. Ana takva yaxshilikdir. Takvanı ko'p tarifini qilganmiz. Demek Allah aytgan gaplarni qilib qaytarganidan qaytish takvadır. Demek Allah'ın ta'limoti bilan yuring degani. Takvador bo'ling, shu yaxshilikdir. Unaqa uyni eshigidanmi, darchasidanmi, teshigidanmi kirish bilan odam martabasi ko'tarilib yaxshilik qilgan yoki qilmagan bo'lib qolmaydi. Allohga taqvo qilish bilan yaxshilik bo'ladi. Ana taqvo shu birni ko'rinishlaridan bittasi ekan. Yaxshilik mu'min musulmonlarni shioriga aylangan. Doimo yaxshilik orqasidan yurishadi va yaxshilikka qanday erishish mumkinligini so'rashadi. Allah Teala bu soruya cevaben aytadı ki لَنْ تَنَالُ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ O'zingiz yaxshi ko'rgan narsalardan nafaqa qilmaguningizcha yaxshilikka erisha olmaysiz. Demek yaxshilikka erishaman degan mu'min musulmon qilishi lozim bo'lgan ishlardan biri o'zi yaxshi ko'rgan narsasini başkalarına nafaka kılsın, hadiye kılsın, hayrı ihsan kılsın, versin. Şu ayet düşkende sahabalardan Hazreti Anas'ın Ugey ataları kirgeller. Gelip Allah'ın Resulü ben işittim ki Allah Teala o'zingiz yaxshi ko'rgan narsalardan nafaqa infoq qilmaguningizcha yaxshilikka erisha olmaysiz deyapti. Ha, shunday. Siz guvoh bo'ling,
Mani eng yaxshi ko'rgan narsam Madinadagi Bayruha deb atalgan qudug'imda shuni Xudoning yo'lida sadaqa qildim. Eng yaxshi ko'rgan moli shu ekan. Xo'p, Hazrati Umar radhiyallohu anhu ham Xaybardan katta bir yerga ega bo'lgan edilar. U kishi ham shuni xayriya qilib hammaga yaxshilikka atab qo'ydilar. Va bunga o'xshagan demak, yaxshilikka erishish maqsadida mol, pul sarflash yo'li musulmonlarning siymosiga aylandi. Doimiy ravishda hamma yurtlarda, hamma vaziyatlarda musulmonlardan beva bechoralar, yetim yesirlar, muhtojlar uchun xayri ehson qilish, xayriya ishlarini olib borish dunyoning eng, demak, ko'zga ko'ringan xalqlaridan biriga aylantirib qo'ygan musulmonlarni. Ana bu narsani, demak, biz yaxshi eslab qolishimiz, undan o'rnak olishimiz kerak. Qur'on oyatlariga nazar solar ekanmiz, bizning har bir faoliyatimiz faqat yaxshilik asosida bo'lishi kerakligini anglab yetamiz. Bir oyatda Alloh taolo marhamat qilib aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyatir rasul va tanajaw bil birri wat taqwa." Ey iymon keltirganlar, deydi Alloh taolo, agar o'zaro sirli suhbat qiladigan bo'lsalaringiz, najva deyiladi, munojat degani shu. Sirli suhbat qiladigan bo'lsalaringiz, gunoh, ma'siyat, Rasulullohga ma'siyat bo'ladigan, dushman, gunoh, dushmanlik va Rasulga ma'siyat bo'ladigan so'zlarni so'zlamang o'sha sirli suhbatingizda. Balki sirli suhbatingizda yaxshilikni so'zlang. Taqvoni so'zlang. Demak, so'zlashishda ham mu'min musulmonlar yaxshilikni paydan bo'lish kerak ekanda. Suhbatlari yomonlikka aylanib qolmasligi kerak ekan. Gunoh gaplarini gapirmasin. Dushmanchilik gaplarini gapirmasin. Allohga, Rasulga ma'siyat bo'ladigan gaplarni gapirmasin. Faqat yaxshilikni gapirsin, taqvoni gapirsin. Mu'min musulmonlar bu dunyo hayotida yashab yurar ekanlar, albatta o'zaro hamkorlik qilishlari zarur, lozim, lobud, ishlarini shunga to'g'rilashi kerak. Bu qanday bo'lish kerak? Bu Qur'onning ta'birida birda aytiladi: "Va ta'awanu alal birri vat taqva va la ta'awanu alal ismi val udvan." Endi bir ish qiladigan bo'lsangiz, o'zaro hamkorlik qiladigan bo'lsangiz, o'zaro hamkorligingiz yaxshilik va taqvo yo'lida bo'lsin. Gunoh va dushmanchilik yo'lida bo'lmasin. Ana endi amal ham hali gapida. Endi amal ham yaxshilikka bo'lishini Alloh subhanahu va taolo alohida ta'kidlab aytyapti. Endi mana shu yaxshilik, yaxshilik qilish, yaxshi gap, yaxshi amal faqat mu'min musulmon kishilarga bo'lib, boshqalarga bo'lmay qolishi ham islomga to'g'ri kelmas ekan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "La yanhaakumullohu anillazina lam yuqatilukum fid-dini va lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim innalloha yuhibbul muqsitin." Alloh subhanahu va taolo sizlarni diningizga qarshi urush qilmagan va diyoringizdan quvib chiqarmagan g'ayri dinlarga yaxshilik qilishingizdan qaytarmaydi. Ularga adolat qilishingizdan qaytarmaydi. Alloh adolat qiluvchilarni yaxshi ko'radir. Demak, g'ayri din, mu'min musulmon bo'lmagan boshqa dindagi kishilarga ham mu'min musulmonlar adolatli muomala qilishlari va yaxshilikka muhtojlariga yaxshilik qilishlari Allohning ruxsati, amridir. Ularga dindoshlik yuzasidan emas, insoniy birodarlik yuzasidan mu'min musulmonlar
yaxshilik qiladilar. Yordamga muhtojlarga yordam beradilar va boshqa barcha yaxshilik turlarini demak kerak paytida qilishlari Qur'oniy ta'limot ekanligini siz bilan biz unutmasligimiz kerak. Rasul akram alayhissalatu vasallamning hadislarida ham yaxshilik keng o'rin olgan. Sahobalardan biri kelib, yaxshilik nima, yomonlik nima deb so'raganlarda Al-birru husnul xulqi val-ismu ma haka fi qalbika va khifta an yattali'a alayhi an-nasu. Yaxshilik husnul xulqdir. Yomonlik esa nafsingda to'qilgan u odamlar bilib qolmasin deb xavfsirab turgan narsang. Haqiqatan yomonlik xayoliga kelsa yoki bir yoqimsiz ishni qilayotgan bo'lsa, odamlar bilib qolmasa edi, ko'rib qolmasa edi deb yashiradi odamlar. O'z-o'zidan, ya'ni insonning tabiati yaxshilikni yomonlikni nima qilib turadi? Ajratib turadi. Boshqa bir sahobiy kelib so'raganlarda "Ja'ta tas'alu anil birri val ism" dedilar Rasululloh. Nima, yaxshi yomonni so'rashga keldingmi? Dedilar, "Ha" dedi. Aytdilarki, "Al birri matma'anna ilayhi qalb matma'annat ilayhi nafsu va matma'anna ilayhi qalbu. Val ismu ma haka fin nafsi va taraddada fil qalbi." Aytdilarki, yaxshilik qalb xotirjam bo'lgan narsa. Insonni nafsi xotirjam bo'lgan narsa yaxshilikdir. Lekin ko'ngilda to'qilib turib, ko'ksida taraddudga solib tashvishga solib qo'ygan narsa bu yomonlikdir dedilar. Rasul akram alayhissalatu vasallam boshqa bir hadislarda aytadilarki, la yuraddul qadara illa ad-du'a va la yazidu fil umri illa al-birr. Qazoi qadarni duodan boshqa narsa qaytara olmaydi. Umrni yaxshilikdan boshqa narsa ziyoda qila olmaydi. Demak, kim bu dunyoda umrim ziyoda bo'lsin desa, boshqalarga yaxshilik qilsin. Rasul akram alayhissalatu vasallamning tavsiyalari bilan. Boshqa bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Alaykum bis-sidqi, fa innas sidqa yahdi ilal birri." Va innal birra yahdi ilal jannati. Sodiqlikni lozim tutinglar. Chunki sodiqlik yaxshilikka hidoyat qiladi. Yaxshilik esa jannatga hidoyat qiladi. Ana bizi dinimiz yaxshilik dini. Bizi Qur'onimiz yaxshilik Qur'on. Bizi nabiyimiz yaxshilik payg'ambari. Bizi shariatimiz yaxshilik shariati. Bizi ummatimiz yaxshilik ummati. Biz hammamiz yaxshilik taraf intilishimiz kerak, yaxshilikni qilishimiz kerak. Yaxshilik orqali bu dunyoyu oxiratni baxtiga, saodatiga erishish harakatida bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bizlarni barchalarimizni o'zining bar sifatidan nasibador bo'lishimizni, yaxshiliklar qilib borishimizni, yaxshiliklardan bu dunyoyu oxiratni manfaatiga erishishimizni nasibador qilgan bo'lsin. Afu, afu. Afu so'zidan olingan bo'lib, o'tib yuborish, o'chirish ma'nolarini bildiradi.